Biz ochildik. Drip too hard, I'm stand too close, we gon' fuck around and drown. Off this way, doing all these shows. I've been on the road, I don't care where I go, as long as I. Meni unutib yuborishdimi deb qo'rqardim. Nimalar deyapsan o'zing o'zing? O'tirgani kichkina ko'rinyapti. Siz туристсіз. МЧЖ Ұлықбек КЕТ өз жұмысын баслады. Автосервис қызметлері, халыққа қызметі көрсету, барлық тарау бойынша қызметлер бар. Бұның ішінде заправка, метан заправка, бензин заправка, пропан заправка, ондан басқа машиналарыңызды ремонттататын, машиналарды жудырып қоятын барлық заттар өз жұмысын бастап жатыпты. Сіз машинаңызды сервиске тапсырғаннан кейін запчасты қай жақтан аламын деп ойланбасаңыз болады. Себебі осы сервистің ішінде әртүрлі запчастарыңыз бар. Сіз іздеген запчастарыңыз, ондан басқа замена маслоға әртүрлі майларымыз бар, тосолдарымыз бар. Мінекей, осындай заманауи ходовой тексеретін осындай аппаратларым келіп жатыпты. Бұл енді Қарақалпақстанда жоқ деп айтсам болады. Осындай сервис қызметлерім бар. Сіздің ходовойыңызда не кетіп жатыпты? Резинкілер, втулкілер, соған ұқсаған заттардың бәрін тексеріп беретін аппарат бұл. Сіздің машинаңыздың сервис қызметтері бітемін дегенше, осындай демалу орайларына демалып отырсаңыз болады. Бұл жерде демалу орайынан басқа асханаларымыз бар. Сіз іздеген тағамдардың барлығы бар. Шай ішіп, машинаңыз ремонты боламын дегенше демалып аласыз. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de